Assalomu alaykum. Aroma Parfum sizlarni yangi iforlar bilan tanishtirishda davom etadi. Bugun navbat Memo brendiga qisqacha ma'lumot beramiz va 2020-yilda chiqarilgan Okean Laser nomli ifori bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Memo brendi Fransiyaning yosh brendlaridan hisoblanadi. Bu brendga 2007-yilda Clara Meloy tomonidan asos solingan. Clara Meloy 22 parfyumer nomli kitobini yozish jarayonida parfyumerlar bilan ko'p suhbat uyushtirib, oxir-oqibat o'zini shaxsiy brendini yaratishga qaror qilgan. O'zini yig'ilishida mashhur parfyumerlardan Eleanor Messene bilan tanishgan va unga hamkorlikni taklif qilgan va hozirgi kunda Eleanor Messene Memo brendini asosiy parfyumerlardan hisoblanadi. Memo brendining iforlari o'zini xilma-xil bir-biriga o'xshamagan iforlari bilan hozirgi kunda juda ham ommaga tanilib bormoqda. Bulardan bittasi 2020-yilda chiqarilgan yangi ifor Okean Laser deb nomlanadi. Bu iforimiz erkaklar va ayollar uchun chiqarilgan. Okean Laser juda ham yoqimli iforga ega, juda ham ajoyib notalari mavjud. Buni boshlang'ich notalarida mandarin, fialka, bazilik ishtirok etadi va o'rta notalarida elemiy moddasi, oq kedr va shafran ishtirok etgan. Bu ajoyib iforimizni yakunlab beruvchi notalariga esa muskat yong'og'i, vetiver va teri kiradi. Bu yangi iforimiz erkaklar va ayollarimiz uchun birdek ma'qul bo'ladi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Eng so'nggi iforlar Aroma Parfumdan.